Adasi, turing. Yozga ham kirib yotmabsiz, uxlab qolgan joyingizga qarang. Turing, adasi. Bor, ozgina yotay. Adasi, bunaqa yotishingiz bo'lsa, biz orzu qilgan hayotga erisha olmaymiz. Tura qoling, adasi. Bo'pti. Ishga ketayotganda asal. Adasi, aytganingiz vaqtida qilib qo'yolmadim, mani kechiring. Boshqa qaytarmayman. Bo'pti, shamollab qolmagin uyga kirgin. Adasi, erkak kishini uyga kirolmasdan ko'chada o'tirishi nimaligini man tushunaman. Man doim yoningizdaman, nima bo'lsa ham. Yuring, shirin ovqatlar qilib qo'ydim kelishingizga. Adasi, shamollab qolsangiz, man nima qilaman? Adasi, man sizga ishonaman. Siz hammasini uddalaysiz. Zo'r mashina ekan, a, adasi. Sanga yoqdimi, onasi? Judayam. Jak GS6 ekan, sanga oldim man. Rahmat, adasi, man siz bilan faxrlanaman. Sen bundan ham zo'riga olasan. Hamma erishgan yutuqlaringga san sababchisan. Aka, mana shuni rasmiylashtirib bering bizga. Lekin har bir muvaffaqiyatli erkakni ortida dono ayol turadi.